Assalomu alaykum. Kunning muhim voqea hodisalari tafsilotini e'tiboringizga Hudud informatsion dasturi taqdim etadi. Studiyada Dilnoza Saidova va hamkasbim Anvar Azimov. Assalomu alaykum. Bugun 26-sentyabr Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari kuni. Vatanimiz tinchligi, sarhadlarimiz daxlsizligini ko'z qarochig'idek asrab avaylashda katta mehnat, beminnat xizmat va qahramonlik ko'rsatib kelayotgan sharafli kasb egalarini 33 yillik shodiyona bilan chin dildan samimiy muborakbod etamiz. Mening yurtim telekanalining Hudud informatsion dasturi jamoasi sizlarga ulkan muvaffaqiyat, kuch-qudrat va sihat-salomatlik tilaydi. Kasb bayramingiz muborak bo'lsin. Xabar berganimizdek, Turkiyaning Mersin viloyatida qurilayotgan Akuyu atom elektrostansiyasida O'zbekistondagi ommaviy axborot vositalari vakillari uchun press-tur tashkil etilmoqda. Press-turning ikkinchi kunida jurnalistlar stansiya qurilayotgan Silivke shahri rahbariyati bilan uchrashdi. Unda qurilish jarayonlarining shahar hayotiga ta'siri, iqtisodiy ijtimoiy o'zgarishlar haqida ma'lumot berildi. Turkiyada bo'lib turgan muxbirimiz Muhiddin Ergashev lavhasi shu haqda. Silivke shahri Mersindan 90 km uzoqlikda joylashgan, bir tomoni O'rta Yer dengizi, yana bir tarafi esa tog'lar bilan tutashgan manzil hisoblanadi. Ushbu manzil yaqinida atom elektr stansiyasi qurilmoqda. Qolaversa, aynan Silivke shahrida stansiya xodimlari uchun maxsus shaharcha, turar joy majmualari qad ko'tarmoqda. Xo'sh, bu jarayonlar shaharning iqtisodiy va ijtimoiy hayotiga qanchalik ta'sir ko'rsatmoqda? Silivke shahri mutasaddilari bilan tashkil etilgan uchrashuvda ushbu savollarga javob olishga harakat qildik. Bu yerda qurilish bo'lar ekan, albatta birinchi navbatda minglab aholimiz ish bilan ta'minlanmoqda. Odamlar ko'paydimi, demak savdo yaxshi bo'ladi. Dam olish obyektlari ko'payadi, mavjudlarda mijozlar soni ortadi. Yangi shaharcha qurilmoqda. Bu esa yangi maktab, yangi bog'cha, shifoxona, xullas hamma narsa degani. Qurilish jarayonida bizning ishchilar, bizning mahsulotlar, infratuzilma yaxshilanmoqda. Xullas aniq raqamlarni bilmadim-ku, lekin iqtisodiy o'sishga erishmoqdamiz. Shundan so'ng Akuyu atom elektr stansiyasi xodimlari uchun qurilayotgan maxsus shaharchaga bordik. Ushbu manzilda 4 va 7 qavatli 800 ta xonadon qurilishi reja qilingan. Ayni vaqtda ko'plab binolar qad ko'tarib ulgurgan. Shaharchada umumiy 8000 xodimlar istiqomat qilishi mumkin. Ular stansiyada ishlash davomida faqat kommunal to'lovlarni to'lagan holda ijarada yashaydilar. Turar joy majmualarini ko'rganimizdan so'ng Silivke shahrining hayot tarzi bilan tanishdik va albatta Silivkening dunyoga mashhur maxsus yogurtidan ham tatib ko'rdik. Muhiddin Ergash, Mohirish Muhammedov, Turkiyadan Hudud informatsion dasturi uchun. Davom etamiz. Maktablarda yagona o'quv formasini joriy etish masalasi uzoq yillar muhokama qilingani hech kimga sir emas. Joriy yildan boshlab ayni mavzuga barham berildi. Ya'ni yagona maktab formasi bekor qilindi. Biroq bu talab endi talabalarga joriy etilishi bois e'tirozlarga sabab bo'lmoqda. Xo'sh, sifatli ta'lim olishda bir xil kiyim masalasi qanchalik muhim va ahamiyatli? Mavzuni muxbirimiz o'rgandi. Forma. Men darsga kecha qolaman. Forma. Bu darsga kirmasam bo'lmaydi, bu mening kelajagim uchun muhim. Forma. Nahotki mening bilimim muhim bo'lmasa. Forma. Kirish eshigida dunyoda ilmdan boshqa najot yo'q degan yozuv bilan talabalarni kutib oladigan oliy ta'lim muassasasi ayni kunlarda ta'limdan formani ustun qo'yib, talabalarni bosimga qo'yayotgani haqidagi xabarlar ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqaldi. Shu o'rinda savol tug'iladi: muhimi formami yoki ta'lim? Ayni manzildagi o'rganishlarimiz davomida talabalardan bosim o'tkazildi mazmunidagi fikr eshitmagan bo'lsak-da, savollarimizga javob beradigan mas'ulga mikrofon tutdik. Bizda majburiy emas. Biz mana shu formani joriy etishdan oldin
professor o'qituvchilar va iqtidorli talaba yoshlar bilan suhbatlashganmiz. Ularning fikrlarini olganmiz. Biz o'z-o'zimizdan bu formaga o'tmoqchi emasmiz. Bu formani o'tishning asosiy sababi pedagogga qo'yiladigan talabdan kelib chiqyapmiz. Ya'ni biz maktabga va litseyga, kasb hunar kollejlarga biz kadrlar tayyorlab beramiz. Ya'ni bu bizni universitetimiz tugatganlar o'qituvchi bo'ladi. O'qituvchi o'zini yurishi bilan ajralib turish kerak bo'ladi. Auditoriyada ham o'quvchilarga namuna bo'lish kerak bo'ladi. Shu nuqtai nazardan biz formaga o'tishni boshlaganmiz. Talabalar bir xil kiyim kiyishga majburlanmadi ham deylik, lekin savol o'sha. Sifatli ta'lim berishda forma masalasi qanchalik ahamiyatli o'zi? Aynan, bilim olishga xalaqit beradigan omil deb men hisoblamayman shaxsan. To'g'ri, gigiyenik nuqtai nazardan va atrofdagilarni cho'chitmaslik va hokazo salbiy shu fikr uyg'otmaslik nuqtai nazaridan qanaqadir me'yorlar bo'lishi kerak, to'g'ri. Lekin bu ixtiyoriy ravishda. Shu o'qishga kirishda shartnomada ko'rsatgan holda bizga o'qishga kirsang, mana shu formada yurasan degan talablarni qo'yishi mumkin. Bu normal holat, bu bor, to'g'risi. Lekin erkinlik bo'lgan joydagina rivojlanish bo'ladi. Erkinlik bo'lgan joydagina ilm-fan taraqqiyot etadi. Mana shuni hech qachon unutish kerak emas. Rivojlangan davlatlar tajribasiga nazar tashlasak, ularda talabaning ustidagi kiyimi yoki boshqa detallar emas, uning o'zlashtirishi birinchi o'ringa qo'yiladi. Yurtimizdagi oliy ta'lim muassasalari so'nggi yillarda xalqaro reytingda qayd etayotgan natijalarida ham ularning imiji emas, professor o'qituvchilar va talabalarning ilmiy salohiyati, akademik nufuzi kabi jihatlar inobatga olinganini ko'rish mumkin. Xulosa qilib aytganda, bilim kiyim bilan baholanmaydi. Kelajak esa qanday formada tahsil olgan talabani emas, intellekti bilan foyda keltiradigan kadrlarnigina qabul qiladi. O'tgan davr mobaynida adliya organlari tomonidan 370 mingdan ortiq targ'ibot tadbirlari o'tkazilgan. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida tashkil etilgan matbuot anjumanida aholining huquqiy madaniyatini oshirishga qaratilgan ana shunday masalalarga to'xtalib o'tildi. Endilikda qonunchilik hujjatlarini yagona huquqiy axborot almashish tizimi orqali olish imkoniyatlari kengaytirilganligi ham ma'lum qilindi. Mavzu muhbirimiz davom etadi. Avvallari fuqarolar huquqiy jarayonlar yoki o'z haq-huquqlari borasida advokat yoki yuristlardan, qolaversa shu sohaga aloqador xodimlardan ma'lumotlar olishardi. Bugungi kunga kelib esa adliya organlari tomonidan ijtimoiy tarmoqlar, televideniya va radio, qolaversa Adliya vazirligining veb-saytlari orqali bevosita ma'lumotlar olishmoqda. Ko'rgazmali targ'ibot materiallaridan foydalanyapmiz, ya'ni o'sha yig'ilish davomida aytilgan masala bo'yicha bukletlar, flyerlar kabi o'sha masalaga doir qonunchilik hujjatlari mazmunini tushuntirishga qaratilgan o'sha tarqatma materiallar ham tarqatish yo'lga qo'yilgan. Sohadagi ahamiyatli jarayonlardan yana biri esa huquqiy axborotlarni yetkazish raqamlashtirildi. Barcha qonunchilik hujjatlari yagona huquqiy axborot almashish tizimi orqali davlat organlari va tashkilotlarga, qolaversa mahallalarga yetkazish ham yo'lga qo'yildi. Respublikamizdagi 9400 dan ortiq mahallaga bitta nuqta orqali, ya'ni biz tizimga kiritamiz va ulardagi barcha o'sha 9400 dan ortiq mahallaga bitta nuqta orqali yetib boradi. Shu tizimni yo'lga qo'yish orqali biz bevosita o'sha manzilli ishlashni bir tizimni yo'lga qo'ydik desam adashmayman. Shuningdek, mazkur jarayonda yoshlarning faolligini yanada oshirish maqsadida o'quvchilar va talabalar o'rtasida inshoolar tanlovi, turli xildagi intellektual o'yinlarni o'tkazish ham reja qilindi. Bundan tashqari, huquqiy savodxonlikni har jabhada keng targ'ib etish borasida aniq rejalar ham tuzildi. Joriy yilning 18-sentyabrda 2024 hamda 2025 yillarda jamiyatdagi huquqiy madaniyatni yuksaltirish bo'yicha chora-tadbirlar dasturini tasdiqlash to'g'risidagi 95 ta banddan iborat hukumat qarori ham qabul qilindi. Hilola Abduqodirova va Akrom Turg'unov hudud informatsion dasturi uchun. Xabaringiz bor, 24-29 sentyabr kunlari yurtimiz ilk bora kickboxing bo'yicha Jahon Kubogiga mezbonlik qilmoqda. Mazkur nufuzli turnirda dunyoning 50 dan ortiq davlatlaridan 2000 ga yaqin sportchilar ishtirok etishyapti. Kecha uning ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Unda musobaqa ishtirokchilari, xorijiy mamlakatlar va yurtimizning bir guruh rasmiylari qatnashdi. Tadbir tafsilotlari muxbirimiz Mamadiyor Muxtorov reportajida. Bu kabi nufuzli turnirlarning yurtimizda o'tishi albatta sport rivoji yo'lida katta ahamiyatga egadir. Kickboxing bo'yicha Jahon Kubogi ochilish marosimida Butunjahon kickboxing tashkilotlari assotsiatsiyasi prezidenti Roy Baker so'zga chiqib, mazkur musobaqa yaxshi tashkil etilganini ta'kidladi. Poytaxtimizning Universal Sport majmuasi mezbonligida o'tadigan turnirda sportchilar tatami va ring yo'nalishida bahslarga kirishadi. Bu musobaqa biz uchun
nafaqat biz uchun, balki butun kickbokschilar uchun juda ham katta bayram, chunki O'zbekistonda birinchi marotaba, nafaqat O'zbekistonda, balki Osiyo mintaqasida birinchi marotaba Jahon Kubogi bo'lib o'tmoqda. Shu oxirgi ko'rgan musobaqalarim ichida bizning musobaqa saviya jihatdan juda ham baland. Bizning ham niyatlar juda ham katta shu musobaqada kickboks sport turida ham nimalarga qodirligini isbotlash. 50 dan ortiq davlat vakillari ishtirok etadigan musobaqada yurtimiz sportchilari mezbon sifatida janglarga kirishadi. Kickboksing bo'yicha yetakchilarimizdan Hasan Husan Baratovlar ham bu musobaqada ringga ko'tarilishadi. Tashkilotchilar juda ko'rasiz qanaqa bo'lib o'tganini hayajonlantiraman. O'zimiz ham mana bu kun jang qilishimiz kerak. Xudodan so'tirib chiqib uyaltirib qo'ymasin. Dunyoda o'z ikkita davlatda bor, Vengriya bilan Turkiyada Jahon Kubogi. Ona birinchilardan bu O'zbekiston oldi. Mana kickboxing vakoga kirganimizga 2-3 yil bo'lsa qaramasdan, shunchalik obro'-e'tiroz kuchaygandan, kuchayib O'zbekistonni shuni tan olishgandan Jahon Kubogini bizaga berishdi. Endi xudo xolasa bunaqa katta chiroyli bo'tganiga o'zimiz hozir hayajonlanib xursand bo'lib turibmiz. Iloyim har doim mana shunaqa zo'r musobaqalar bo'lsin. Mazkur turnirda terma jamoamiz olgan medallar jamg'arish bo'yicha umumjamoa hisobida birinchilikni qo'lga kiritish vazifa etib belgilangan. Janglarga esa bugundan boshlab start beriladi. Ma'lumot o'rnida musobaqalarda 7 ta yosh toifasida sportchilar bellashuvlarga kirishadi. Kickboxing bo'yicha Jahon Kubogi 29 sentyabrga qadar davom etadi. Mamadiyor Muxtorov, Bahodir Qurolboyev, Hudud informatsion dasturi uchun. Yangi yil bayram arafasida qo'shtirnoq ichidagi ayrim tadbirkorlar pirotexnika vositalarini sotib, daromad orttirish paydo bo'ladi. Biroq ushbu qonunbuzarlikka jazo muqarrar. Shunga qaramasdan Farg'ona viloyatida hozirdan pirotexnika vositalarini yurtimiz hududiga yashirin tarzda olib kirgan uddabironlar hamon uchrab turibdi. Navbatdagi lavhamiz aynan mana shu haqda. Yangi yil bayramiga hali ancha vaqt bo'lishiga qaramay, harakatni ertaroq boshlagan ayrim fuqarolarning noqonuniy qilmishiga chek qo'yildi. Farg'ona viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish bo'limi, bojxona qo'mitasi kontrabandaga qarshi kurashish boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda navbatdagi tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida Vodil Qo'shtepa yo'nalishida harakatlanib kelayotgan fuqaro boshqaruvidagi Damas rusumli avtomashina tezkor kuzatuvga olindi. Mazkur avtotransport vositasi Qo'shtepa tumani hududida to'xtab, mashina salonidagi qutilarni boshqa fuqaro boshqaruvidagi Cobalt rusumli avtomashinaga yuklanayotgan vaqtda tadbir ishtirokchilari tomonidan to'xtatilib, ko'zdan kechirildi. Natijada avtotransport vositasida xorijda ishlab chiqarilgan, chetdan noqonuniy olib kirilayotgan va bojxona rasmiylashtiruvidan o'tganligini tasdiqlovchi hujjatlari bo'lmagan pirotexnika vositalari borligi aniqlandi. Hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida umumiy qiymati 33 million so'mlik 4 turdagi 160 dan ziyod pirotexnika vositalarining chetdan noqonuniy olib kirilishi baylanishiga chek qo'yildi. Ayni damda mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Muhammad Sidiq Usmonov, Ravshan Nabijonov, Hudud informatsion dasturi uchun. Buxoro shahrida o'g'irlik bilan bog'liq huquqbuzarlik aniqlandi. Ma'lumotlarga qaraganda ushbu jinoyatga qo'l urgan shaxs temir seyf ichidan 21 million so'm va 300 AQSh dollari hamda 5 dona turli tilla taqinchoqlarni o'zlashtirib, voqea joyidan yashiringan. Hozirgi reportajimizda bu haqda batafsil so'z boradi. 2024-yil 4-sentyabr kuni noma'lum shaxs Buxoro shahrining Muxtor Ashrafiy mahallasida yashovchi fuqaroning yashash uyiga g'ayriqonuniy tarzda kirib, yotoqxonasida bo'lgan temir seyf ichidan 21 million so'm hamda 300 AQSh dollarini, jami 5 dona turli tilla taqinchoqlarni o'g'irlab, voqea joyidan yashiringan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, olib borilgan tezkor texnik va surishtiruv hamda tergov harakatlari davomida ushbu jinoyatni Buxoro shahrida yashovchi 1990-yilda tug'ilgan fuqaro sodir qilganligi aniqlangan. Hozirgi kunda ushbu shaxsning boshqa xuddi shu turdagi fosh etilmasdan qolayotgan jinoyatlarga aloqadorligini aniqlash yuzasidan tezkor texnik surishtiruv hamda dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Surxondaryoda terini qayta ishlovchi umumiy qiymati 23 million dollarni tashkil etuvchi korxona faoliyati yo'lga qo'yilgan. Angor tumanida ushbu yo'nalishdagi ishlarni kengaytirish va aholi bandligini ta'minlash maqsadida charm sanoatiga ixtisoslashgan yoshlar sanoat zonasi ham qurilmoqda. Jarayonlardan muxbirimiz Muqaddas Panjiyeva xabar qiladi.
Korxona Italiya va Turkiya davlatlaridan keltirilgan 13,2 million dollarlik asbob-uskunalar bilan jihozlangan. Charm mahsulotlari tayyor holatga kelgunga qadar 3 bosqichda amalga oshiriladi. Mana bu 12 ta barabanning har birida 10 tonnadan chorva terisini tozalash imkoni bor. Laboratoriyada esa kichik namunalar tayyorlanib, mahsulotlar sifati aniqlanadi. Tayyor bo'lgan teri mahsulotimiz birinchisi rangini har bir xona haroratida, magazinda masalan olinadigan sumkamiz bormi, oyoq kiyimimiz bormi, uni rangini, sifatini bilamiz. Ikkinchi mashinamizda esa terini ishqalanish kuchini bilib beradi. Masalan, kiygan ko'ylagimiz bormi, pidjagimiz bormi, oqarib qolishlar, sinishlar, o'shani sifatliligini bilib beradi. Korxonada qayta ishlanayotgan charm mahsulotlari Ozarbayjon, Hindiston, Portugaliya, Germaniya, Italiya, Rossiya davlatlariga eksport qilinadi. Yillik eksport hajmi 15 million dollarni, davlatga tushum miqdori esa 4 milliard so'mni tashkil etadi. Korxonaning o'zida chorva terisini tozalashdan tortib, tayyor holatga kelgunga qadar charm mahsulotlarini ranglash, pardozlash va dazmollash ishlari ham amalga oshiriladi. Umumiy qiymati 23 million dollarni tashkil etuvchi Italiya texnologiyalari bilan jihozlangan ushbu korxona yonidan charmga ixtisoslashgan yoshlar sanoat zonasi ham quriladigan bo'ldi va ayni paytda ish jarayonlari qizg'in palaga kirgan. Bu kabi korxonalar va sanoat zonalarining bunyod etilishi mamlakat iqtisodiyotini mustahkamlash bilan birgalikda aholi ham chorva mollari terisini sotish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Bu mahalla oldinlar qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirishga to'liq ixtisoslashgan edi. Hozirgi kunda mana shu sanoat zonamiz orqali endi mahallamizni to'g'risini aytish kerak, drayverida ishlab chiqarishda ham qo'shib qo'ydik. Buni natijasida hozir mana shu 22 ta lotimizda qurilish jarayoni ketyapti. O'zlaringiz ko'rdingiz, birinchi mini sexlarimiz olib kelindi. Yoshlar sanoat zonasi yil yakuniga qadar foydalanishga topshirilishi rejalashtirilgan. Muqaddas Panjiyeva, Xolmayat Nimatlayev, Surxondaryodan tayyorlandi. Joriy yilning sentyabr-noyabr oylarida 5 tashabbus olimpiadasi doirasida gandbol bo'yicha O'zbekiston mahallalar uyushmasi kubogi musobaqalarini o'tkazish belgilangan. Hozirda hududlarimiz bo'ylab uning saralash jarayonlari o'tkazilyapti. Xorazm viloyatining Xonqa tumanidagi musobaqa tafsilotlari haqida muxbirimiz xabar qiladi. Musobaqaning final o'yini oldidan tashkilotchilar 44 ta mahallaning 36 mingdan ortiq yoshlari orasidan ushbu bosqichga yetib kelgan jamoalarga omad tiladi. Qura tashlash jarayonidan so'ng 17-30 yosh toifasida o'g'il bolalardan iborat jamoalar bahslarga kirishdi. Tuman bosqichlarida jamoalar uchun har bitta o'yin 15 daqiqa davom etib, professional hakamlar baholash uchun jalb qilingan. O'yinlar shiddatli, bahslar qizg'in. Sababi respublika bosqichida g'olib bo'lgan yoshlar mahallalariga sport maydoni donchasi qurib beriladi. Yakuniy natijalarga ko'ra viloyat bahslari yo'llanmasini qo'lga kiritgan Dorman mahallasi yoshlarining ham maqsadi asosiy sovrinni o'z hududiga olib kelish. O'yin jarayonlari juda qiyin bo'ldi. Raqib jamoalar ham kuchli ekan hammasi. Bu yilgi ham respublika bosqichiga chiqib, qalamizga sport medalchasini yutib olishga harakat qilamiz. Gandbol bo'yicha O'zbekiston mahallalar uyushmasi kubogi musobaqalarining tuman shahar bosqichlari 30 sentyabrga qadar davom etadi. Shahnoza Qalandarova, Malik Kengasov, Xorazmdan. Sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz hozircha mana shulardan iborat edi. Doimgidek voqealar rivoji dasturlarimizning keyingi sonlarida. Biz sizlar bilan hozircha xayrlashamiz. Mening yurtim telekanalidan uzoqlashmang. Ko'rishguncha. Omon bo'ling.